Bugun jamoat tartibini saqlash va osoyishtalikni ta'minlash ichki ishlar organlari zimmasiga ulkan mas'uliyat yuklamoqda. Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi patrul post xizmati batalyoni xodimlari tomonidan tinchlik va osoyishtalikni ta'minlash maqsadida qator profilaktik tadbirlar amalga oshirilmoqda. Yana o'sha aholiga xizmat ko'rsatish obyektlarini targ'ib etuvchi reklama bannerlari tartibga olindi. Ular piyodalar o'tish yo'laklariga yoki yo'llarning qatnov qismiga qo'yilgani bois fuqarolar harakatiga xalaqit berayotgan holatlari kuzatildi. Shu ishni sodir etgan shaxslar jiddiy ogohlantirildi. Savollaringiz yaxshimi? Mana bu reklama banneringizni piyodalar o'tish yo'lakchasiga qo'yibsiz aka. Qurilish bo'lyapti, mana piyodalar o'tishiga xalaqit bersa katta yo'lga chiqib ketishi mumkin. Shuning uchun iloji boricha ichkariroqqa qo'ying buni. Ichimizni ukajon, nima sababdan bu yerga qo'ygansiz? Sabab nima? Hozir mana katta ko'cha ko'ryapsiz, to'g'rimi? Katta ko'cha. Reklama? Avtomobil harakatlanadigan yo'l. Piyoda ana bu ham emas-ku bu. Trotuar ham emas. Trotuar emas. Ha? Nima uchun qo'ygansizlar bu yerga? Reklama. Shundim, reklama, reklama, mana shuncha reklamalaringiz bor. Tadbir davomida patrul post xizmati batalyoni xodimlari ko'chada yotgan va uy joyiga ega bo'lmagan fuqaroni, muayyan yashash manziliga ega bo'lmagan fuqarolarni reabilitatsiya qilish markaziga joylashtirdi. Yo'llarning belgilanmagan joylaridan o'tib borayotgan fuqarolar bilan ham tushuntirish ishlari olib borildi. Ularga telefonda gaplashish, svetoforning chiroqlariga ahamiyat bermaslikning ayanchli oqibatlari tushuntirildi. Assalomu alaykum. Patrul post xizmatidan Saftor Ojmurov. Charchamayapsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Nimaga yo'lda qatnov qismidan o'tyapsiz aka? Belgilanmagan joydan. Trotuar bor. O'zingizni hayotingizga xavf qo'ysa qo'yapsiz, to'g'rimi? Belgilangan joydan o'tsangiz shofirlarga ham noqulaylik bo'lmaydi-da. Yo'llarda eshak aravaga katta qoplarni o'rnatib olib, shahar ko'rki va husni jamolini buzib harakatlanib yurgan fuqarolar ham aniqlandi. Ular bilan ham tegishli tartibda tushuntirish ishlari olib borildi. Assalomu alaykum. Patrul post xizmatidan Saftor Ojmurov. Charchamayapsizmi? Ma eshak aravada harakatlanib yuribsiz-ku shaharning ichida. Samarqand turizm shahri, xabaringiz bormi? Turistlar keladi, chet davlatlardan bizlarga mehmonlar keladi, har xil. Noto'g'ri bu shaharning ichida yurishingiz yomon ko'rinadi ko'zga, tushunyapsizmi? Katta yo'lda harakatlanyapsiz, avtomobillar harakatlanishiga ham xalaqit beryapsiz. Mana qarang, Samarqand turizm shahri, xabaringiz bormi? Samarqandda turistlar keladi, chet eldan har xil mehmonlar keladi davlatimizga, to'g'rimi? Mana shahrimizda aylanib yurganda mana eshak aravangizni mana bunaqa qoplari bilan ko'rsa agar yomon ko'rinadi, to'g'rimi? Yomon tasavvurga ega bo'lishi mumkin. Har xil noto'g'ri fikrlar qilishi mumkin. Tilanchilik bilan shug'ullanayotgan fuqarolar bilan har doim profilaktik ishlar olib boriladi. Ular ham foydali mehnat bilan shug'ullanib, muqim ishga ega bo'lsa, maqsadga muvofiq bo'lardi. Assalomu alaykum. Patrul post xizmatidan Saftor Ojmurov. Charchamayapsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Bu amakka nima qilgan? Sog'liqlari chatoqmi? Insur. Nogironmilar? Siz mana nogiron odamni o'zi hayotini xavfga qo'yapsiz, to'g'rimi? Yo'lda qatnov qismini o'rtasiga chiqarib qo'yibsiz. Shu mumkin deb o'ylaysizmi? Yo'q, qachon olib ketaman men. Bir ikkita ukol dorisini yozib beradim. Siz to'g'ri tushuningda, bu ukol doriga boshqacha yo'l bilan pul topsa bo'ladi. Lekin mana buga yo'lda o'rtasiga chiqarib qo'yibsiz-ku. Tinchlik, osoyishtalik, tartib-intizom, tarixiylik va zamonaviylik, go'zallik va madaniyat bor joylarga mehmonlarning qiziqishi katta bo'ladi. Shuning uchun azizlar, o'zligimizni anglagan holda ajdodlarimizga monand inson bo'laylik.